jonim maktab. Erishgimiz taklariga kitob menga do'st o'rtoq, ko'zlarim nuri har choq. Uni o'qib to'ymayman, qo'llarimdan qo'ymayman. Ertaklarni sevaman, ertak jonu dilimdir. Har narsaning kaliti do'stlarim bu
doimo obod bo'lgin. Mening go'zal chamanim, O'zbekiston vatanim, mevalari asal qand, mehri qalbimga payvand. Navdalarda nogahon nafis barglar ochildi, nurafshon quyosh nuri har tarafga sochildi. Rost so'zlamoq odatim, rostgo'ylik sayodatdir, kitobga o'rtoq bo'lmoq eng go'zal sadoqatdir. Ustoz ulug' mo'tabar, o'gitlari tilozar, bizga bilim ulashgan nurli qalblar munavvar. Onajonim olamga oftob sochgan quyoshsiz, mehringiz daryo misol, tog'larga yelkadoshsiz. Vodiylaring gullagan, vatan bog'laring chaman, bag'ringda yayrab yashnab men baxtlarni quchaman. Rost so'zlamoq odatim, rostgo'ylik saodatdir, kitobga o'rtoq bo'lmoq eng go'zal sadoqatdir. Ustoz ulug' mo'tabar, o'gitlari tilozar, bizga bilim ulashgan nurli qalblar munavvar. Suv bo'lmasa hayot yo'q, suvni qilmaylik quvoli, taraqqiyot yo'lida so'nmas yurt quyoshi bor. Zor olim bo'lay desang, ziyoga to'lay desang, kitob o'qigin har choq, kitobga bo'lgin o'rtoq. Rost so'zlamoq odatim, rostgo'ylik saodatdir, kitobga o'rtoq bo'lmoq eng go'zal sadoqatdir. Ustoz ulug' mo'tabar, o'gitlari tilozar, o'qitgan chekib zahmat. Ustoz sizga ming rahmat, ustoz sizga ming rahmat. Kitob o'qidin har choq. Qo'limizda alif bu, ichi to'la mo'jiza, har bir harf va tovush biz uchun bir pakiza. A dedik, B dedik, so'zlarni ham terdik biz. Bugun katta bayramdir, quvonadi elimiz. Savodxonlik bayrami, baxtli kunimiz. Jaranglasin quvnoq va shoh kuyimiz. Raqsga tushamiz, o'ynaymiz tinmay. Bilimlar cho'qqisin, zabt etamiz biz. O'yna, o'yna. Kitob bizning do'stimiz, aql bering ustozim. Har bir yozgan harfimda yangrar mening ovozim. O'qishni ham o'rgandik, yozishni ham o'rgandik. Bilim olib har kuni maqsad
bahor, nafis barglar ochildi. Nurafshon quyosh nuri har tarafga sochildi. Rost so'zlamoq odatim, rostgo'ylik saodatdir. Kitobga o'rtoq bo'lmoq eng go'zal sadoqatdir. Ustoz ulug' mo'tabar, o'gitlari filozar, bizga bilim ulashgan nurli qalblar munavvar. Onajonim olamga oftob sochgan quyoshsiz, mehringiz daryo misol, tog'larga yelkadoshsiz. Vodiylaring gullagan, vatan bog'laring chaman. Bagringda yarab yashnab, men baxtlarni quchaman. Rost so'zlamoq odatim, rostgo'ylik saodatdir. Kitob o'rtoq bo'lmoq eng go'zal sadoqatdir. Ustoz ulug' mo'tabar, o'gitlari tilozar, bizga bilim ulashgan nurli qalblar munavvar. Suv bo'lmasa hayot yo'q, suvni qilmaylik uvol. Taraqqiyot yo'lida so'nmas yurt quyoshi bor. Zo'r olim bo'lay desang, ziyoga to'lay desang, kitob o'qigin har choq, kitobga bo'lgin o'rtoq. Rost so'zlamoq odatim, rostgo'ylik saodatdir. Kitobga o'rtoq bo'lmoq eng go'zal sadoqatdir. Ustoz ulug' mo'tabar, o'gitlari tilozar, o'qitgan chekib zahmat. Ustoz sizga ming rahmat. Ustoz sizga ming rahmat. Kitob o'qigin har choq, nurafshon hayot. Men 7-maktabning 1-V sinf o'quvchisi Mansurov Muhammad. Biz juda katta tadbir o'tkazyapmiz. Alifbe bayrami. Alifbe bayramida she'r aytamiz. Kelajakda kosmonavt bo'lmoqchiman. Assalomu alaykum. Mening ismim familiyam Habibullayeva Mushtari. Men 7-maktabda o'qiyman. 7-maktabning 1-V sinfida o'qiyman. Men 8 yoshdaman. Biz bugun katta tadbir qilmoqchimiz. Tadbirda she'rlar aytaman, raqsga tushaman. Ustozimga, ota-onamga rahmat. Kelajakda doktor bo'lmoqchiman. Mening ismim Abdullayev Abduqodir. Men 7-maktabning 1-V sinfida o'qiyman. Kelajakda kosmonavt bo'lmoqchiman. Bugun biz bayram o'tkazmoqchimiz. Ustozimga, ota-onamga rahmat. Mening ismim Hasan Ulug'bek. Men esa 7-maktab 1-V sinfda yashayman. Kelajagimda men yordamchi bo'laman. Alif bayrami she'rlarimiz raqsga tushamiz. Qo'limni hech qo'ymayman, bilimsizga bermayman. Mehnating yo'qlayman, kitob mening do'stimsan. Mening ismim Xolif Muslim. 7-maktabda o'qiyman. 1-V o'quvchisiman. Kelajakda uchiruvchi bo'lmoqchiman. Bugun bizning maktabimizda juda katta bayram, Alifbo bayrami.
qo'shiq kuylaymiz, yana she'r aytaman. Har varag'im nur sochar, qalbimda dunyo ochar, o'qisam mehrim oshar, kitob mening do'stimdir. Ism familiyam Ro'ziqulova Ziyoda, 7-maktabning 1-sinf o'quvchisiman. Zohida Sayfullayevna, ustozim Zohida Sayfullayevna va ota-onamga rahmat aytaman. Bugun bizning maktabda katta tadbir bo'lyapti. Alifbe bayram. Unda she'r aytamiz, qo'shiq kuylaymiz. Kelajakda doktor bo'lmoqchiman. Assalomu alaykum. Men familiyam ismim Sadriddinova Sevinch. Men 7-maktabda o'qiyman. Men kelajakda doktor bo'lmoqchiman. Assalom, mening ismim Ilhomjon Saydamin. Men 8 yoshdaman. 7-maktabning 1-sinf o'quvchisiman. Kelajakda yo'l-patrul xizmati bo'lmoqchiman. Assalomu alaykum. Men 7-maktabda o'qiyman. Ismim G'aniyeva Imona. 1-sinf o'quvchisiga o'qiyman. Bugun bizning maktabda juda katta tadbir o'tkazyapti. Ustozim Fayzullayeva Zohida. Ustozim Sayfullayeva Zohida. Ota-onamga, ustozimga rahmat. Kelajakka shifokor bo'laman. 7-maktabda 1-sinf o'quvchisiman. Bugun tadbirimiz Alifbe bayrami. Kelajakda shifokor bo'lmoqchiman. Assalomu alaykum. Men Borisov Dovudshov. 7-maktabning 1-sinfida o'qiyman. Ustozimning ism familiyasi Zohida Sayfullayeva. Bugun bizning maktabda Alifbe bayram. Kelajakda men vrach bo'lmoqchiman. Men 7-maktabning 1-sinfida o'qiyman. Ismim va familiyam Safoy Sardor. Alifbe bayram. Ota-onamga, ustozimga rahmat. Men kelajakda askar bo'lmoqchiman. Assalomu alaykum. Mening ismim Qo'ldoshev Amirbek. Bugun bayram, Alifbe bayram. She'r, qo'shiqlar aytamiz. Men kelajakda tish shifokor bo'lmoqchiman. Ota-onamga, ustozimga rahmat. Assalomu alaykum. Men Kamolova Solihaman. 7-maktabda 1-sinfda o'qiyman. Bugun bizning maktabda juda katta bayram, Alifbe bayrami. Biz she'r, qo'shiq aytamiz. Men kelajakda shifokor bo'lmoqchiman. Assalomu alaykum. Mening ismim Murtazoyeva Madina. 7-maktabga o'qiyman. 1-sinf o'quvchisiman. Mening ustozim ismi bilan familiyasi Sayfullayeva Zohida. Men kelajakda o'qituvchi bo'lmoqchiman. Mening ismim Qaymov Bunyodbek. Men 7-maktabning 1-sinfida o'qiyman. Bu Alifbe bayrami. Bundan juda ham xursandman. Kelajakda harbiy bo'lmoqchiman. Assalomu alaykum. Mening ismim Asilov Abdulaziz. Men 7-maktabning 1-sinf o'quvchisiman. Men kelajakda shifokor bo'lmoqchiman. Ustozim Sayfullayeva Zohida. Bu kishiga katta rahmat deyman. Kasallar beminnat davolayman. Assalomu alaykum. Men Mahmudova Munisaman. Bugun Alifbe bayrami. Men she'rlar aytaman. Bilim olish yoqadi demaylik, charchadik sal, barcha undan olamiz, ishoning doim 100 bar. Men kelajakda ustoz bo'lmoqchiman. Assalomu alaykum. Men Jumamurodova Dilsizman. 7-maktabda o'qiyman.
birinchi sinf va o'quvchisiman. Alif va bayram. She'ring aytgan. Oldim kitob qo'limga ziyo, tutdim yo'limga, sholdikdan keyinimga, kitob yaqin do'stimda. Men kelajakda doktor bo'lmoqchiman. Ustozim ismi va familiyasi Sayfullayeva Zohida. Otajonimga, onalarimga, ustozimga rahmat. Assalomu alaykum. Mening familiyam Mirzayev Shohruxxon. 7-maktabda o'qiyman. 1-B sinf o'quvchisiman. Bugun qanaqa bayram? Alif va bayram. Nima qilasan? She'r o'qiyman, raqsga tushaman. Kelajakda kim bo'lmoqchisan? Kelajakda stomatologiya bilaman. Assalomu alaykum. Men ismim Hidayatov Aziz. Men 7-maktab 1B o'quvchisi. Alif va bayram. She'r aytaman. She'ring aytgan. Qancha buyuk insonlar, allomayu jahonlar, senda olishdan ta'lim, senda O'zbekiston maktab. Kelajakda kim bo'lasan? Kelajakda o'qituvchi bo'laman. Malades. Assalomu alaykum. Mening ismim Ibrohimova Iroda. Men 7-maktabning 1B sinf o'quvchisiman. Ustozim Sayfullayeva Zohida. Men kelajakda o'qituvchi bo'lmoqchiman. Bugun bizning maktabda Alif bayrami. Ustozimga, ota-onamga rahmat deyman. Assalomu alaykum. Mening ismim Zaripova Lola. Men 7-maktabning 1B sinfida o'qiyman. Ustozimlarning ismlari Sayfullayeva Zohida. Kelajakda vrach bo'laman. Assalomu alaykum. Mening familiyam Istamov Yunusbek. Men 7-maktabning 1B sinfida o'qiyman. Kelajakda shifokor bo'lmoqchiman. Assalomu alaykum. Mening ismim Hakimova Ezoza. 7-maktabning 1B sinfida o'qiyman. Men kelajakda o'qituvchi bo'lmoqchiman. Ota-onamga, ustozimga kattakon rahmat. Assalomu alaykum. Men 7-maktabda o'qiyman. 1B sinfda o'qiyman. Mening ismim G'iyos Sadiyon. Alif bayrami. She'rlar aytaman. Qo'shiqlar o'ynayman. Kelajakda askar bo'lmoqchiman. Assalomu alaykum. Men Muxtorov Murodali. 7-maktabga 1B sinfda o'qiyman. Yoshim 8da. Bugun Alif bayram. She'r aytaman, raqs tushaman. Kelajakda vrach bo'lmoqchiman. Ota-onamga, ustozimga rahmat. Men Muzaffarov Miron Shohman. Ustozim Sayfullayeva Zohida. Kelajakda kosmonavt bo'lmoqchiman. Ota-onamga, ustozimga rahmat aytaman. Kelajakda kosmonavt bo'lmoqchiman. Assalomu alaykum. Men 7-maktabning 1B sinfida o'qiyman. Ismim Xonnazarov Javohir. Ustozimga, ota-onamga rahmat. Alif bayrami. Bugun she'r aytamiz, qo'shiq o'ynaymiz. Kelajakda shifokor bo'lmoqchiman. Assalomu alaykum. Mening ismim Ne'matova Nozanin. 7-maktabning 1B sinf o'quvchisiman. Ustozimning ismlari Sayfullayeva Zohida. Kelajakda doktor bo'lmoqchiman. Assalomu alaykum. Mening ismim Komilova Madina. Men 7-maktabda o'qiyman. 1B sinf o'quvchisiman. Mening ustozimning ismi Sayfullayeva Zohida. Men katta bo'lsam shifokor bo'lmoqchiman. Assalomu alaykum. Mening ismim Muqimboyeva Munisa. Ustozimning ism familiyalari Sayfullayeva Zohida. Men kelajakda shifokor bo'lmoqchiman. Qanaqa bayram edi? Bugun Alif bayrami. Men Saida Sarvarbek 7-maktabda o'qiyman. Ustozim Sayfullayeva Zohida. 1B sinf o'quvchisiman. Men kelajakda shaxmatchi bo'lmoqchiman. Men ismim Qudratova Shukrona. Mening ustozimning ismlari Sayfullayeva Zohida. Kelajakda ustoz bo'lmoqchiman. Assalomu alaykum. Mening ismim
Fayzulloy va Feruza Bonu. Ustozimning ismi Zohida Fayzul. Bugun Alif B bayrami. Alif B bayramida she'r aytamiz, qo'shiq o'ynaymiz. Kelajakda kim bo'lmoqchisan? Kelajakda shifokor bo'lmoqchiman. Mana. Assalomu, mening ismim Xayriyev Abdumalik. 1-B sinf o'quvchisiman. Ustozimning ismi Sayfullayeva Zohida. Men kelajakda kurashchi bo'lmoqchiman. Assalomu alaykum. Men 7-maktabga o'qiyman. 1-B sinf o'quvchisiman. Mening ismim familiyam Akramov Jasur. Men kelajakda askar bo'lmoqchiman. Kelajakda askar bo'lmoqchiman. Kelajakda askar bo'lmoqchiman. Assalomu alaykum. Mening ismim Majidova Zaynab. Men 7-maktabning 1-B sinfida o'qiyman. Ustozimning ismlari Sayfullayeva Zohida. Men katta bo'ldimki, tish doktor bo'lmoqchiman. Bugun bayram bo'libdi. Ota-onamga va ustozimga rahmat. Assalomu alaykum. Men 1-B sinf o'quvchisi. 7-maktabda o'qiyman. Bugun Alif B bayrami. Mening ismim Hojiyev Shuhrat. O'zimning ismlari Sayfullayeva Zohida. Kelajakda ustoz bo'lmoqchiman. Ota-onamga, ustozimga rahmat. Assalomu alaykum. Men Shuhratov Shukurlov 7-B sinfida o'qiyman. Men kelajakda askar bo'lmoqchiman. Bugun Alif B bayrami. Bola o'q kabutar dunyolardan boxabar, yovuzlikdan xabar bo'lay, kitob bering. Assalomu alaykum hurmatli aziz o'quvchilarim. Bugun sizning hayotingizda juda ham quvonchli kun. Bugun mana bir qadam oldinga tashlayapsiz. Alif B bayramini juda katta tantana bilan nishonlashga harakat qilamiz. Barchangizda kelajakda yaxshi inson bo'lishni tilayman. Ilohim sizlardan eng yetuk, soliha farzandlar yetishib chiqsin. Orzu umidlaringiz amalga oshsin. Nima niyat qilgan bo'lsangiz amalga oshsin. Ota-onangizni ishonchlarini oqlashga harakat qiling. Umid qilamanki, kelajakda eng yaxshi, eng zo'r, eng g'olib va eng birinchi o'rinda turadigan insonlar bo'lib yetishasiz. To'siqni qoldirib ortga bolajonlar oshmoqda davon. Bizlar uchun farzand qanotda, dilda bugun ming bir hayajon. Ilm yo'li murakkab ammo iste'dodda bo'lar benazir, ko'rib ko'zlar quvonar cheksiz. Bayramimiz sizga muntazir. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar, aziz ota-onalar, buvijonlar, barchalaringiz bugungi 7-maktabga xush kelibsizlar. Marhamat, 1-B sinf o'quvchilarining bayram tadbirlarini tomosha qiling. So'zimiz boshi salom.
aziz, mo'tabar, muhtaram ota-onalar, buvijonlar, ustozlar, o'quvchilar. Barchangizni bugungi 1-V sinf o'quvchilarining sho'rligiyu quvonchi bo'lgan Saatxonlik bayrami bilan chin qalbdan tabriklayman. Keling azizlar, bolajonlarimiz o'z bilimi va san'atini namoyish qilsalar, siz esa maraqa tomosha qiling. Sizlarga uzoq umr, bolajonlarga baxtli davron, porloq tole, nurli kelajak tilab, yangi O'zbekiston kelajagimiz tadbirini boshlaymiz. Marhamat, tomosha qiling. Farzandiga jon fido tinib tinchimas aslo. Bardam salomat bo'ling, otam onam doimo. Bilimlar mamlakati makon aylagan ta'zimu rahmat deymiz sizda Yazid ustozga. Yosh avlodni o'ylagan, baxtimizni so'ylagan, sog' omon bo'lsin boshi, rahmat senga yurt boshi. Bilim olish yoqadi demaylik, charchadik sal, barcha undan olamiz, ishoning doim yuzbar. Qo'limizda bor kitob, yuzimiz go'yo oftob, bizni doim bezaydi go'zal xulq, yaxshi odob. Bo'lsin doim osuda ona zamin, albatta osmon bo'lsin musaffo, biz sevgan ona yurtida. Bizlar maktab qo'ynida o'qib olamiz bilim, kelajakda bo'laylik yurtga kerakli olim. La
desam dilginam sayron bo'lgan bo'lgan yurtim desam dilginam xandon bo'lgan bo'lgan Chamarimning chiroyi Gün oftobi guloyi yuragimning bir joyi rayhon bo'lgan bo'lgan Qadr topdi qadrim Havoga to'ldi bag'rim Istiqlol bergan davrim Davron bo'lgani bo'lgan Davron bo'lgani bo'lgan ortda qoldi ne'lovlar sinovlar shashtim ko'rib birovlar hayron bo'lgani bo'lgan Havoda tektirgaylar Chechakka toshirgaylar Gulni ko'rgan turg'aylar Pushxon bo'lgani bo'lgan Dalalashib, qirlashib boshni qo'yib sirlashib Jo'shqin soylar birlashib Iymon bo'lgani bo'lgan Qadr topdi-ku qadrim Havoga to'ldi bag'rim Istiqlol bergan davrim Davron bo'lgani bo'lgan Davron bo'lgani bo'lgan Elim desam dilginam sayron bo'lgani bo'lgan Yurtim desam dilginam xandon bo'lgani bo'lgan elim desam dilginam sayron bo'lgani bo'lgan yurtim desam dilginam xandon bo'lgani bo'lgan Chamarimning chiroyi Gün oftobi guloyi yuragimning bir joyi rayhon bo'lgani bo'lgan Qadr topdi-ku qadrim Havoga to'ldi bag'rim Yurtboshim bergan davrim Davron bo'lgani bo'lgan Davron bo'lgani bo'lgan Ona yerda muhabbat yosh avlodning tilida madhiyamiz jayraydi
butun dunyoga. Biz ovoz vatanda asli bolalar, oromgoh bag'rida turgan lolalar. Biz ovoz vatanda asli bolalar, oromgoh bag'rida turgan lolalar. Ovoz vatanda asli bolalar, oromgoh bag'rida turgan lolalar. Maktab bu ulkan bilimlar olami. Birinchi sinfga kelgan bola kichkina qo'llari bilan har bir kichik raqamni, har bir kichik harfni chizish qanchalik qiyin bo'lgan va tengdoshlari bilan umumiy til topish oson bo'lmagan. Maktab har bir o'quvchilar uchun katta oiladir va har bir oila singari maktabda uning ota-onalari, o'qituvchilari bor. Bizga yozishni, o'qishni va bilimni chuqurligini tushunishni birinchi o'rgatganlar bu ustozimdir. Maktabda biz haqiqiy testlar orttiramiz, bilimga ega bo'lamiz va hayotni o'rganamiz. Maktab inson hayotining eng ajoyib davrlaridan biridir. Ancha gulli bodom, tu kelinaki dodom, dodom shina joy qura, tu chorazaki dodom. Ancha gulli bodom, tu kelinaki dodom, dodom shina joy qura, tu chorazaki dodom. Tarlavanak, susur gülberin, çiğdir kahanak, sapsak etmeyin, avazlar ara, bulbullay misal, rahmine dara, egu kayri son, anca gulli badam, tu kelinaki dadam, dadam şina joy qura, tu chorazaki dadam, anca gulli badam, tu kelinaki dadam, dadam shina joy qura, tu chorazaki dadam. تشميت جوخة إثارة أنبا توزي دايما بهترين دختار ملخمي دلدور عاشقي منطور عقلي زيار يار بيار بيار أنت جولي مدام تكلنكي دادام دادام شينا جاي خورا تجارزكي دادام أنت جولي مدام تكلنكي دادام دادام شینا جای خورا تو چرزکی دادامه
bog'chadagi o'g'il qizlar, o'quvchimiz endi bizlar. Maktab bag'ri issiq ekan, kitoblari qiziq ekan. Keyin sinfda to'lib dars tinglaymiz hushyor bo'lib. Salom jonajon maktab, tabarruk makon maktab, qalbga ilm nurin sochgan bamisli oftob maktab. Cho'ladik quchog'ingga, keldik bilim bog'ingga. Unis ona misoli bizga mehribon maktab. Nur taratgan shamsimon, ilm bog'iga bog'bon. Ustozlar ta'lim berar, biz nihol simon maktab. Qancha buyuk insonlar, allomayu jaholat, senda olishdan ta'lim, sen nuribiston maktab. Vatan ona so'zining ma'nosini bildik biz, hur o'lkam madhiyasin quloqlarga irdik biz. Davlatim bayrog'ini, shon shuhrat mayog'ini, ranglar ma'nosin anglab tushundim yarim oyini. Humo qushim qanotini yozib turgan baralla yurtim gerbi haqida so'zlab beray jaranglab. Ashrafdan olgan navolar, berganda sho'x sadolar. Ashrafdan olgan navolar, berganda sho'x sadolar. Kuyiga bo'lib adolar, shu mard yigitlar o'ynasin, o'zbek yigitlar o'ynasin. Kuyiga bo'lib adolar, shu mard yigitlar o'ynasin, o'zbek yigitlar o'ynasin. Chin yor bordur, shiqqa xumor bordur, shu mard yigitlar o'ynasin. Baland or bordur, vafoda chin yor bordur, shiqqa xumor bordur, shu mard yigitlar o'ynasin. Shu mard yigitlar o'ynasin, o'zbek yigitlar o'ynasin. Shu mard yigitlar o'ynasin, o'zbek yigitlar o'ynasin. Yurtning ertasi ham ko'ngillarga bo'lar matam. Yurtning ertasi ham ko'ngillarga bo'lar matam. Bir ukam shu mard yigitlar o'ynasin, o'zbek yigitlar o'ynasin. Bir ukam shu mard yigitlar o'ynasin, o'zbek yigitlar o'ynasin. Ashrafdan olgan navolar, berganda sho'x sadolar. Ashrafdan olgan navolar, berganda sho'x sadolar. Kuyiga bo'lib adolar, shu mard yigitlar o'ynasin, o'zbek yigitlar o'ynasin. Kuyiga bo'lib adolar, shu mard yigitlar o'ynasin, o'zbek yigitlar o'ynasin. Inson ma'naviyatining yuksalishida, dunyo qarashining shakllanishida kitobning o'rni beqiyosdir. U nafaqat bilim bulog'i, tafakkur xazinasi, balki insonga do'st, to'g'ri yo'l ko'rsatuvchi tarbiyachi hamdir. Shuning uchun ham kitob qadrlanadi. U yuraklarni
barcha muvaffaqiyatlari, yaratgan kashfiyatlari uchun kitobdan minnatdor bo'ladilar. Kitobdan yaxshi do'st yo'q, undan ortiq g'amxo'r yo'q, unda yuz rohat bor, hech qachon ozor yo'q. Seni doim asrayman, yuragimda saqlayman, ishonchingni oqlayman, kitob meni istimsan. Kitoblar bilib ertoq, undan olaman saboq, she'ru ertak topishmoq bir-biridan qiziqroq. Ko'p kitob o'qib, ko'p ulg'ayaman men albatta, turli ertaklar to'qib, kitob yozaman katta.
tutdim yelimga, sholdik to'ylik kelimga, kitob yaqin do'stimdir. Ezgulikka yo'llaydi, har qadamga qo'ylaydi, g'amda boshim silaydi, kitob yaqin do'stim. Har varag'im nur sochar, qalbimda dunyo ochar, o'qisam mehrim oshar, kitob mening do'stimdir. Yolg'iz qolgan chog'ingda hamrohing bo'lgay, birgalikda ko'nglingga quvonchga to'lgay, kitobsiz bilimlar yengilga so'rg'ay, yo'ling yoritguvchi ziyodir kitob. Bilgin katta boylik faqat kitobdir, buyuk bobolardan shunday xitobdir, tilaklar ijobat orzu ro'yobdir, yo'ling yorituvchi ziyodir kitob. Tinchlik o'lkaga kitob yarashar, yer yuzining qaysi burchida kimlar nega qandayin yashar. Tinch xotirjam o'lkaga qarang, kitob bayramlari yarashar. Çaman içinde bir gül bir yan, çaman bir yana. Sarı sanallarımdır, saç bir yan, sunan bir yana. Sarı sanallarımdır, saç bir yan, sunan bir yana. Sahar subhi sadıktan müşk bir yana, uçgan bir yana. Kun perdesini topsa yer, ay bir yana, osmon bir yana. Kun perdesini topsa yer, ay bir yana, osmon bir yana. Ey çemen içinde bir gül bir yan, çemen bir yana. Servi sanallarımdır, saç bir yan, sümen bir yana. O'sgan bog'iga olib qol, o'stirgan bog'boniga xavfu xatardan saqlay kelgan soyaboniga. Andalib urar zolar, qurolmas bo'stoniga. Maqtoviga men bir yon, Orluqsan bir yon. Maqtoviga men bir yon, Orluqsan bir yon. Çaman içinde bir gül bir yan, çaman bir yana. Sarı sanallarımdır, saç bir yan, sunan bir yana. Alemde haytan hav, mübarek yaşlar hav.
shu bir igna qo'shar hal. Shuningdek hech kim menga bo'lmasa sirdoshlar Yo'lni sulton bir yomon, To'ra Sulaymon bir yomon. Yo'lni sulton bir yomon, To'ra Sulaymon bir yomon. Ey chaman içinde bir gül bir yon, chaman bir yomon. Sarı sanallarımdır, soch bir yon, suman bir yomon. Soch bir yon, suman bir yomon. Osmonlarda yurganlar, oltin saroy qurganlar, ne beray deb turganlar, bolaga kitob bering. Ola oqqush oq kabutar, dunyolardan boxabar, yovuzlikdan topmay xabar, bolaga kitob bering. Qing'ir yo'lga kirmasdan, peshonaga urmasdan, kimdir pichoq bermasdan, bolaga kitob bering. Internet degan azdar, simidan oqar zahar, dod demay ro'zi mahshar, bolaga kitob bering. Xonlar kabi yurganlar, xon saroylar qurganlar, ne beray deb turganlar, bolaga kitob bering. Ko'zlarni ochish kerak, g'aflatdan qochish kerak, qanot chiqarish kerak, bolaga kitob bering. Keskir qilich bo'lsin u, kitobga o'ch bo'lsin u, yengilmas kuch bo'lsin u, bolaga kitob bering. Ustoz ona, ustoz bobo, ustoz buvi. Hozirgi qo'shig'imiz ustozlarga bag'ishlanadi.
o'quvchilarining tadbiri o'z nihoyasiga yetdi. Endigi so'z navbatini direktor o'rinbosari Sanobar Tursunovga beramiz. Assalomu alaykum aziz ota-onalar, aziz o'quvchilar, aziz ustozlar, buvijonlar, xush kelibsizlar bor. Mana bugun biz 2-V sinf ijrosida Yangi O'zbekiston kelajagimiz deb nomlangan bir ajoyib tadbirning guvohi bo'ldik. Zohidajon bu 40 ta o'quvchi bilan bunaqa chiroyli tadbirni qilish bu o'ta kuchli, o'ta fidoyi ustozning mehnati deb bilaman. Zohidajon, sizning kelgusi mashaqqatli kasbingizga kuch-quvvat tilayman. Bunaqa har Zohidani bizning maktabimizda 2-kurs qilishlari, sinf olishlari, har bir tadbirlarida, har bir darslarda turlicha yondashuvni ko'rganmiz. Mana shu aziz o'quvchilarim kelgusida Zohidajon yuzingizni yorug' qiladigan, sizga rahmat eshittiradigan aziz farzandlar bo'lsinlar. Bularni ota-onalari bilan bir qatorda siz ham doim yutuqlarni eshitish baxtiga muyassar bo'ling. Aziz bolajonlarimiz kelajakda komil insonlar bo'lib, yurtimizni ravnaqiga hissa qo'shadigan ajoyib farzandlar bo'lsinlar. Doim bulardan a'lo baholarda o'qishlarini tilab qolamiz. Rahmat Zohidajon, kelgusi ishlaringizga omadlar tilaymiz. Rahmat Sanobar Tursunovna. Endigi so'znomani ma'naviy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari Umida Kamolovnaga beramiz. Assalomu alaykum, hurmatli aziz onajonlar, buvijonlar, otajonlar va aziz shirindan shakar o'quvchilar. Sizlarni ilk shunaqa katta tadbirlaringiz bilan, sahnaga chiqqanlaringiz bilan, savodlaringizni chiqqani bilan chin yuragimdan, chin qalbimdan tabriklayman. Hozir barchamiz ko'rib mazza qildik bularni, ana shunday chiqishlarini, o'yinlarini, raqslarini, bular bir yil davomida olgan bilimlarini, iqtidorlarini namoyish etishdi. Istardimki hamisha bir umr barchamizni ko'zlarimizni mana shunday quvontirib yurishsin. Kelajak uchun, O'zbekistonimizni kelajagi uchun eng kerakli insonlar bo'lishsin. Biz ham siz ham faxrlanib yuraylik doim bolajonlarning orqasidan. Xush kelibsizlar. Rahmat apa Zohidajon sizga ham. Oson emas, buni orqasida katta mehnat va mashaqqat yotadi. O'zim guvohi bo'ldim. Qancha qiynalganlarni tayyorlaganlarcha sizga alohida rahmat. Ota-onalar nomidan gapiradiganlaringiz bormi? Marhamat. Keling. Said Usmon bilan Madinajon buvijonlarga beramiz. Assalomu alaykum davramiz qatnashchilari, assalomu alaykum aziz o'quvchilarim. Sizlarni savodlaringiz chiqqan kun bilan chin qalbimdan tabriklayman. Sizlarga porloq kelajak tilayman. Zohidaxon mana bir emas, ikkita nagaramni ustozi. Birinchi nagaram hozir Al-Xorazmiy maktabiga a'lo baholarda o'qib, bitta emas 4 ta mana shu sinflardan o'quvchi hozirgi kunda Al-Xorazmiy maktabiga o'qib bitiribdi. Shu Al-Xorazmiy maktabni ham birinchi o'ringa ketibdi. O'sha maktabning direktori bu kishiga tashakkurnoma yubordi o'qituvchilar kuniga. Bitta qarsak bo'lsin deyman, bu xizmatlar uchun. Zohidajon, siz arziysiz. Men o'zim ham 35 yillik o'qituvchiman. O'zim ham 16-maktabda 35 yil o'qituvchilik qilganman. Xuddi shunaqa 40 ta o'quvchiga dars berib, alifbe bayramni o'tkazganman. Bu oson emas. Qaysi onada 40 ta o'quvchi bola bor. Lekin ustozga 40 ta o'quvchini boshqarish oson emas. Men chin yurakdan sizga uzoq umr tilayman, ishlaringizga omad tilayman. Alloh ilm bergan ustozni islaykan. Ilohim, mana shu nima niyatingiz bor yuragingizga, niyatingizga erishing. Yaqinda katta hajga borib ham Ka'bani oldiga sizga duo qilib kelaman. Ustoz xizmati uchun yulduzni uzib, muborak poyiga qo'ysangiz ham kam. Mehr gullaridan guldasta yasab, ustoz vatanimga yov kelsak kam. Rahmat. Katta rahmat, siz ham sog' bo'ling. Bu tadbirimizni mana shunday go'zal chiqishiga uzoqdan, yaqindan yordam bergan
barcha ota-onalarimizga, maktab ma'muriyatiga, Rajobimizga, o'qituvchimizga va boshqalarga chin yurakdan tashakkur bildiramiz. Xush kelibsizlar. Tadbirimiz navbasiga. Premium Media. Bu barcha turdagi media mahsulotlarni yaratuvchi kompaniya bo'lib, sizga hozirda 10 dan ortiq media xizmatlarini taklif eta oladi. To'y va marosimlar uchun fotograf va video operator xizmati. Tug'ilgan kun, kollektiv o'tirishlari va banketlarni video va foto tasvirlarga muhrlash. Oilangizda jajji chaqaloq mehmonmi? Unda bu ajoyib onlarni biz bilan tarixga qoldiring. Tik intervyulardan tortib to katta seminarlar uchun media jamoa xizmati. Ijtimoiy, motivatsion va albatta kreativ videoroliklar tayyorlash xizmatlari. Murojaat uchun telefon raqam 90lik kodi bilan 744 47 32. Premium Media. Eng yoqimli onlar biz bilan.